Sanga 10 ta nima bo'ladi? Bitta o'tirganingda 30 ta tiqib yuborasan. Viy. Dilorom, Assalomu alaykum, somsa. Aka, anor. Nima qilyapsan bu yerda? Hamma shu somsani maqtagandi. O'shancha kelgandim. Nima unaqa o'zingdan nejniyni yoqib olding? Hozir bolaga pick me qizi yo'qotgan ekan. O'shancha pick me gapiryapman. Viy. Shunaqa gaplar degan, ha, so'qoq somsani dodasi shu yerda. Ol, yog'i sur, tez tez bo'l. Ishingni qil. E, siz menga qarang. Ha. Men bitta emasman. Siz nima qilasiz bu yerda aytgancha? Hozirgina po'qib bo'lib turuvding-ku. E, bo'lmabdi u narsa menga. Men pick me bo'la olmas ekanman. E, Aka, to'xtang. Siz so'qolisiz, a? Ha, bu kichkina biznes. Bilasan, ana katta katta zavodlarimni yoniga kichkina biznes qilib qo'ydim. Mehnat qilishni yaxshi ko'raman, nima tushundingmi? San mana buni yegin, mana buni yegin, mana buni yegin. Yaxshi, yaxshi. Ne aytmaysiz Toshkentda so'qoq somsa borligini? O, Parkentga borib kelib yurman, bitta shu so'qoq somsa. Voy, butun Instagram portlayapti-yu. Eng original so'qoq somsa Toshkentda shu yerda bo'ladi. Men hozir Instagram kirmayapman. Qo'shnim Nafisa opa aytuvdi, shunga keldim. Voy, kim bunaqa yeydi bu so'qoq somsani? Voy, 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 mana qara. Qara, qara, mana buni qara. Voy, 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 voy. Bu nima, bu nima, bu nima? Bu eng doda so'qoq somsa. Qani, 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 qani. Tiling kuysin ish qilib. Dil kuysa mayli, dil kuymas aka. Qani? Voy, pick me bo'lishim kerak, jim turing. Voy, so'qoq somsa bilan birga bir даже undan zo'ru. Точно so'qoqlisiz, a, bekitosiz. Bilaverdim o'zi. Qorning to'ydimi? Ha? Uyga yana 10 ta 15 ta olib bering. Sovchilar kelgan, o'shalarga olib borishim kerak. Sanga 10 ta nima bo'ladi? Bitta o'tirganingda 30 ta tiqib yuborasan. Anu, suvchilarning yonida, anu po'qmiyni yoqasan, a? Po'qmi emas, pick me. Ha, o'shani yoqasan, a? Ha. Qarang mazasi, yorib yuboray ishimmi? Ha, o'sha yorib. San halicha qo'g'oligini ham yemagansan-da, borib. Uyga saboy solib bering, uyda borib choy ichib. Xullas, u menga qara. Toshkentda ipekchilikda номер 1 so'qoq somsa, tushundingmi? Mana mana buni olganda suvchilik kutyapti. Va avtobusing kelyapti ana. Qanaqa avtobus? Anu mashinani ko'ryapsizmi? Maniki, короче, uyga o'tarsiz, xolamgilarga salom ayting. Mashina oldingmi? Yuring, somsa opib. Tinchlikmi, jigar? Moshinangizni adashtirib qo'ydingizmi? 5 minut o'tirib turing, mashina maniki deb qo'ydim-da, 5 minutda tushib ketaman.